59 ming probegda yurgan 0 litrni ko'rganmisizlar akalar? E'tiboringlar markazida 2012-yilda ishlab chiqarilgan 0 litr mashinasi akalar. Mashin umuman ishi yo'q. Absolutni top-toza hamma joyi. Bizning kanaldan olib bosib o'raman degan akalarim, like bosib turinglar. Buni qarang. Voy, eshigiga nechi? Gelikwagenni orzu qo'yurmidingiz akajonim? Mana bundan bitta bosib o'ring. Hech qanaqa ishi yo'q. Absolutni top-toza. Voy, sidinalar вообще bomba holatda turibdi akalar. O'zi ham aka mehr bilan qarab qo'ygan ekan. Hamma narsasi radnoy o'ziniki deyapti. Hech qanaqa ishi yo'q. Buni ashibkalarini qaranglar. Ashibkalar voy. Hamma narsa elektronik qilib qo'yilgan akalar. Prosta bosib o'rish kerak. Orqada samburgerlarning tentalarini bosib qo'ygan ekan. Delfin magnitofonlar. Bu to'rtta hamma joyi shumka qilingan akalar. Eng qizig'i umuman ishi yo'q. Bitta mana bu yerda ozgina kraska bo'lgan joyi bor ekan. Buni ishqozlari hozir bizning kanaldan olib sirazi bosib o'rishga tayyor bo'lib turibsizlar bilaman aka. Buni narxi $4850 bo'lsa berib o'raman deb o'tiribdi akalar. Akani o'zi aytayapti, ikkita malibikkilar bilan bemalol surishib qo'yaman deyapti. Hop, buni jinnilari bosib olishlari mumkin. Davay, gaz